Bu mavzu kun sahabiyen, yani sahabe bul deb nomlanadi. رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا وأترعنا متى ضمئت بنا الأرواح إيمانا الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أحمد بن حنبل ابن ماجه وزلرنا حديث تبلم لرد روايات خلاديكي ابن ماجه لفظ بلن نعمان ابن بشير رضي الله عنه روايات خلاده رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر بن الخطاب qay holatda ko'rganligini tasvirlab beradi. Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni och qolganligidan qornini to'g'asizlikka xurmo topolmasdan shunday engashib qornini ushab qiynalib qolganligini ko'rdim deydi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Endi tasavvur qiling. Mana bu holatlarda ko'rgan sahobalar Umar, Abu Bakr, Usmon, Ali hamma sahoba Rasululloh sallallohu holatini ko'rgandan keyin dunyoga nisbatan qanday e'tiborlarini. Birodar 1000 marta, 2000 marta, balki million marta zuhud to'g'risida, dunyodan voz kechish to'g'risida, dunyoni do'st tutmaslik to'g'risida gapirilsin, lekin amaliy suratda tatbiq bo'lmasa, bu befoyda. Lekin ashablar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni dunyoni do'st tutmaslik to'g'risidagi hadislarini ham va fe'li ravishda qilganlarini ham ko'rgan. Ashablar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan keyin mutlaq dunyoni, ya'ni ta'bir joiz bo'lsa, dunyodan voz kechishdi. Termiziy o'zlarining hadis to'plamlarida Abdulloh ibn Mas'uddan rivoyat qiladi. Hadis hasan sahih deb Termiziy rahimahulloh bayon qiladi. Abdulloh ibn Mas'ud aytadiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uxladilar. Va turdilarda yonboshlariga, ya'ni biqin taraflariga shu hasir deyiladi arab tilida bo'yrani izi chiqib ketgan, botganligidan bo'yrani izi chiqib ketgan edi. Shunda aytdiki, ya Rasululloh, agar sizga biror bir ko'rpa sotib olsak, shu yotishga bir qiynalmaysiz deb aytsak Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, men dunyo bilan ishim. Men mutlaq bu dunyoni voz kechgan insonman. Men bu dunyoda go'yoki safar qilgan kishiga o'xshaymanda, shu safar mobaynida bir issiq kunda daraxtni tagiga kelib dam olib, so'ngra bu yerni tark qilgan kishiga o'xshayman bu dunyoda. Menga mutlaq bunday narsalar kerak emas deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bayon qildi deb Abdulloh ibn Mas'ud aytadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam undan keyin Madinai Munawvarada davlat qurdilar. Islom kuchayib, har tarafdan jizya, g'animatlar kela boshladi. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha holatdan o'zganigani yo'q. Avvalda qanday bo'lsa, dunyoga nisbatan dunyo qo'l ochib turgan vaqtlarda ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu dunyodan mutlaq nasiba olmadi. Hatto Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafot qilgan kunlarini ham eslab aytishligimiz mumkin. Oysha radhiyallohu anha aytadiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafot qilgan kunda bizni uyimizda biror bir yeydigan narsa qolmagan edi. Ya'ni hech narsa yo'q edi yeyishlikka. Illo ozgina arpa unidan boshqa hech narsani Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu dunyoda meros ham qilib tashlab ham ketgani yo'q deb Oysha radhiyallohu anha aytadi. Islom davlatini barpo qilgan kishi har tarafdan g'animat u jizyalar kelgan vaqtda ham dunyoga bo'lgan muomalati birdek qolishlik. Mana bu darsni o'rgangan ashablar ham hayotda fe'lan shunday bo'ldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan olgan darslarini umrlarini oxirigacha tatbiq qilib o'tib ketishdi.
Lekin Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yukarıda aytilgan hamma sifatlar bo'lishiga qaramasdan dunyoni mutlaq do'st tutmaslik, dunyodan voz kechishlik, dunyoni qo'lida ushlamaslik, hamma sifatlarda bo'lishiga qaramasdan lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni yashash tarzi o'rtacha hayot bo'lgan. Ya'ni mutlaq dunyodan uzlat qilib, hamma yo'qdan voz kechib, faqir holatda yoki bo'lmasam mutlaq ruhban holatda bo'lmagan. Qo'lida ushlamagan, qalbida do'st tutmagan, lekin o'rtacha hayot asosida umr kechirgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kasb qilar edi yashashlik uchun. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oilani tebratar edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam agar biror bir narsa hadiya qilinsa olar edi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga biror bir jundan bo'lgan kiyim hadiya qilinsa kiyar edi. Agar taom tortiladigan bo'lsa, unda qo'y go'shti bo'ladigan bo'lsa, qo'l tarafidan yeyishlikni yaxshi ko'rardi. Ruhbonchilik voz kechdi deganda mutlaq voz kechib o'zi shunga muhtoj bo'lib qoladigan emas, balki o'rta hayotda qalban do'st tutmagan holatda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hayot kechirar edi. Go'yoki hadisda kelgandek, tamoman men go'yoki bu dunyoda bir musofirga o'xshaymanda, yoz kunlarida bir daraxtni tagida ozgina dam olib o'sha yerni tark qilib ketgan musofirga o'xshayman degan gaplariga tamomiy amal qilgan zot bo'lgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ashablarga mol kasb qilishlikni va Alloh qodir qilgancha hayotda halol topib yashab o'tishlikni buyurardi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ashablarni valiyliklarga, amirliklarga qo'yar edi. Ya'ni mutlaq dunyodan i'tizol qilishlik emas, balki bu dunyodan do'st tutmaslik. Bo'lmasam Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ashablarni mana bunday ishlarga buyurardi. Imom Buxoriy rahimahulloh rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadiki, Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadiki, tog'ni aytgan bo'lsa kerak Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, sizlardan biringiz yelkasiga arqonni qo'yib toqqa borib, o'tin terib kelib sotib, sadaqa qilib o'zi yeganligi boshqa odamdan yalinib so'rab qolishligidan yaxshiroq. Beradimi, bermaydimi? Lekin o'zi harakat qilib, o'tin to'plab kelib sotib, o'zini hayotiga sarflagan inson yaxshiroq deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bayon qildi. Mana bundek manhaj asosida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan ko'rgan va eshitgan amaliy suratda tatbiq qilingan manhaj asosida ashablar umr kechirishdi. Dunyoni do'st tutmaslikda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ergashdi. Va dunyo topishlikda birodan yalinib qolmaslikda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ergashdi. Shuning uchun ashablarni davri Alloh subhanahu va taolo tarafidan ergashiladigan davr bo'ldi. Nima uchun? Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni manhajlarini mahkam ushlaganligi uchun. Bu suhbat qilinayotgan bahsimiz dunyo va ashablar. Ashablar bilan dunyo o'rtasidagi bog'liqlik. Ashablar dunyoga qanday munosabatda bo'lganligi to'g'risi edi. Mana ashablarni dunyoga qanday muomalatda bo'lganligini ko'rdik. Ashablar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan keyin tijorat qildilar, dehqonchilik, ziroat qildi, jihod qildi, g'animat oldi, amir bo'ldi, voliy bo'ldi, lekin zarracha lahza ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'rgatib ketgan manhajdan o'zgarishmadi. Keling birodar, ashablardan dunyoga bo'lgan muomalatlari to'g'risida ta'lim olaylik. Keling ashablar bilan bir tasavvur qilib yashab ko'raylik, bular dunyoga nisbatan qanday muomala qilishgan. Bir ajib qissa bor, bu Futuhush-Sham, Sham futuhatlari degan bir qissa bor. Bu qissada Xolid ibn al-Valid radhiyallohu anhu ni mansabidan chetlanishlikni qanday ijro qilganligi va ayni mansab dunyoga tegishli bo'lganligi uchun va bunda biz uchun ibrat bo'lganligi uchun mana bu qissani bir mo'jazgina bo'lsa ham
tinglaylik, ibrat olaylik Xolid radhiyallohu anhu. Xolid ibn al-Valid radhiyallohu anhu Umar ibn al-Xattob tarafidan islom qo'mondonligidan chetlatildi. Ubayda ibn al-Jarroh radhiyallohu anhu da qo'mondon qilib qo'ygan. Lekin bu holat Xolid ibn al-Valid radhiyallohu anhu da eng Rum imperatorini ustidan g'alaba qozonib turgan vaqtida bo'ldi. Rum imperatorini lashkarini soni birodarlar 200 mingdan ortiq lashkari bor edi. 39 ming musulmonlar lashkari Rum imperatorini ustidan Xolid ibn al-Valid boshchiligida g'alaba qozonayotgan vaqtida edi. Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu Xolid ibn al-Validga maktub yo'lladi. Maktubda aytdiki, men Xolidni g'azab qilganimdan xiyonat qilganligi uchun chetlatmadim. Balki men insonlar Xolid bilan fitnalanib qolib, Allohga emas Xolidga suyanib qolishlikdan qo'rqib chetlatdim. Go'yoki Umar ibn Xattob biz Shomni fath qilishlikka, Shomga kirishlik emas, men sizlarni jannatga olib kirishlikka harakat qilyapman. Shuning uchun Xolid bilan fitnalanib qolmanglar deb Xolid ibn al-Validni chetlatishligim g'azab asosida yoki bo'lmasam xiyonat qilganligi uchun emas. Umar radhiyallohu anhu yo'llagan maktubida. Umar radhiyallohu anhu birodarlar aytib o'tdik, Xolid ibn al-Validni yomon ko'rganligidan yoki xiyonatdan yoki bo'lmasam biror bir Xolid molga ega bo'lib g'animatlardan olib qoladi deganligi uchun bo'shatmadi. Balki Umar ibn al-Xattobni ko'z o'ngida bu dunyoda hammasi pashshani qanotiga kelmasdi. Balki Umar ibn al-Xattob 17-chi hijratda Fors yurtlaridagi janglarni, futuhatlarni to'xtatdi. Nima uchun? Dunyoga fitnalanib qolmasliklari uchun. Fors fath qilinib boshlagandan keyin ashoblarga g'animatlar kela boshladi. Mislsiz g'animatlar. Ashoblar, tabi'inlar go'yoki Umar ibn al-Xattobning ko'zida dunyoga fitnalanib qolganga o'xshaganligi uchun futuhatlarni to'xtatdi. Va aytdiki, qani endi Fors bilan bizning o'rtamizda tog'cha o't bo'lsa, ular ham biz tarafga, biz ham ular tarafga o'tmasak, fitnalanmasak deb. Mana bunday dunyoda zarracha chaqaga olmagan Umar ibn al-Xattob Xolid ibn al-Validni dunyo uchun ham bo'shatgan. Insonlar Allohning huzuridan fath g'alaba deb bilsin. Xolidning huzuridan emas. Mana bu e'tiqodlarda qolishliklari uchun Xolidni bo'shatdim deb Umar radhiyallohu anhu maktub yo'llaydi. To'g'ri ma'noda aytganimizda Umar radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni o'g'itlarini, tanbihlarini unutmagan zot edi. Agar Umar ibn Xattobni molga nisbatan aytadigan bo'lsak, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam fattaqud dunyo. Dunyodan ehtiyot bo'linglar. Dunyo uchun qilmagan edi, balki boyaga aytganimizdek, insonlar Xolid bilan fitnalanib, Allohning huzuridan nusratni unutishmasliklari uchun. Umar ibn al-Xattobni insonlarga jannatga kirishlikka bo'lgan harisligini qarang. Umar ibn al-Xattobni fahmini, Umar ibn al-Xattobni zakovatini qarang. Eng katta qo'mondon, eng tajribali qo'mondonni eng zarur vaqtida eng kereklik vaqtida bo'shatishligi bu haqiqatdan ajablanarli holat. Umar radhiyallohu anhu. Keling, Xolid ibn al-Validdan keyin qo'yilgan Abu Ubayda ibn al-Jarrohni holatini ko'raylik. Abu Ubayda ibn al-Jarroh radhiyallohu anhu Shomga vali qilindi. Ya'ni go'yoki islom bo'laklaridan eng katta bo'lagiga islom yerlarining eng katta bo'lagi va eng boy bo'lgan bo'lagiga vali qilindi. Shom. Shom haqiqatda boylikka, xazinaga to'la bo'lgan, o'sha davrda tijorat markazi bo'lgan joy edi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Xolid ibn al-Validni jetlatib, Abu Ubayda ibn al-Jarroh radhiyallohu anhu o'rniga tayin qildi. Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu tarafidan xitob kelgandan keyin Xolid ibn al-Valid
radıyallahu anhu Ubeyde ibnül Cerrah'ni aldığı vardı. Malamat kılıçlığı, siz emir buldunuz, nime üçün beni özletimi keçiktir yapsız. Emir buldunuz, buyruk geldi, alin bu askerge başçılığı kılın. Keçiktirmeyin deyip güya ki malamat kıldı Halid ibnül Velid. Lekin Ubeyde ibnül Cerrah radıyallahu anhu de kelamiga itibar berin, tilladan ham qimmat bo'lgan kalom. Ubayda ibn al-Jarroh aytadiki, men dunyo sultonligini xohlamayman. Men bu dunyo sultonligi uchun amal qilmayapman. Meni ko'z o'ngimda bilamanki bu dunyo zoil bo'ladi. Men dunyo uchun amal qilmadim deb Abu Ubayda shunday degan ekan. Abu Ubayda ibn al-Jarrohning kalomi faqatgina biz Alloh yo'lidagi birodarlarimiz birgalikda bir-birimizga yordam beradigan Alloh yo'lidagi do'stlarimiz deb Xolid ibn Validga shunday degan ekan. Shundan keyin Abu Ubayda turdida xutba qildi. Askarga xutba qilib aytdiki, Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu ni qadrini zikr qilib Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den eşitkenmen ki Halid Allah'ını kılıçlardan bir kılıç. Halid ibnül Velid radıyallahu anhu de sıfatlarını birme bir ayete başladı. Yani Ebu Ubeyde radıyallahu anhu de münasebet. Çünkü bunlar mutlak sultanlığını, mutlak dünyanı dost tutma geldiği mene bu haletlerden bilseyi buladı. Belki Ebu Ubeyde Halid ibnül Velid geyitken dedi ki o'sha bo'shatilgan vaqtda biz birodarmiz, bir-birimizga yordam. Kishiga zarar qilmaydiki, o'z birodariga xatarlik bo'lgan amirlikdan, xatarlik bo'lgan fitnadan qaytarib turishligi, bundan ogohlantirib turishligi birodariga zarar qilmaydi deb Xolid ibn Validga aytgan edi. Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu de azamatini qarang. Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu ning ulug'vorligini qarang. Shunday eng qimmatli bo'lgan nusrat ustida bo'lsa ham chetlangan, so'zsiz bu chetlanishlikda amalga oshirilgan. Birodarlar, Xolid ibn Valid Shomga kelishlikdan oldin Iroqda futuhatlarni davom ettirar ekan edi. Ketma-ket futuhatlarni davom ettirib turgan vaqtida Umar ibn Xattob Shomga kelishni buyuradi. Shomga kelgan vaqtda Shomdagi musulmonlar qo'shini juda ham qiyin tang ahvolda edi. Xolid ibn al-Valid radhiyallohu anhu o'zini jang xibrasi bilan Shomdagi qo'shinni quvvatlantirishdi. Bularga ta'lim berdi, jang uslublarini o'rgatib, ketma-ket 5 marotaba g'alaba qozondi. Hattoki mana Yarmuk g'azotida mislsiz bo'lgan g'alabaga erishdi Xolid ibn al-Valid boshchiligida. Hattoki o'sha Yarmukdagi birga bo'lgan sahobalar ham tasavvur qilib bera olmaydiki, musulmonlar bu Yarmuk g'azotida 200 ming kofir ustidan g'alaba qozonganligini. Hattoki Abu Bakr radhiyallohu anhu aytadiki, Xolid ibn al-Valid haqida ayollar Xolid daqa insonni tug'ishlikdan ojiz, Xolid daqasini tug'olmaydi deb aytishlikka loyiq bo'lgan insonni Umar ibn Xattob hukmi bilan, buyrug'i bilan chetlanishlik va bu chetlanishlikdagi tavozulikni ko'rib qo'ying. Xolid ibn al-Valid juda ham tavozuli bo'lgan, kamtar odam bo'lganki men degan kalimani ishlatmas ekan. Mutlaq men degan kalimani o'zidan chetlatgan. O'sha Yarmuk g'azotida ham Xolid ibn al-Valid radhiyallohu anhu ga mansub qilib, balki o'sha Yarmuk g'azotida musulmonlar qo'shinidan bir kishi kofirlarni, rumni ko'pligini ko'rib, qanchalik ko'p ekan kofirlar, musulmonlar qanchalik oz degan vaqtida Xolid radhiyallohu anhu aytganki, uningni o'chir. Ey kishi, qandayam musulmonlar ko'p, kofirlar oz deb aytgin deb Xolid ibn al-Valid radhiyallohu anhu aytgan ekan.
شباب الحق فانطلقوا من المحراب فرسانا وبالإسلام فامتثلوا هدى المختار عنوانا وسيروا بشروا الدنيا بأن الفجر قد بانا وسيروا بشروا الدنيا بأن الفجر قد بانا أن Ertalabki eshittirishlarimiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Alloh subhanahu va taoladan ushbu kuningiz uchun barakotlar berishini so'rab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tajammana bi nuri hudahu ikhwanan va khillana va atra'na mata dami'at bina al-arwah imana.